Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz sizlar bilan Java dasturlash tilini o'rganishda davom etamiz. Java'da functional interface API'ni davom etamiz. Bundan oldin biz sizlar bilan havolalar, ya'ni referenslarni o'tgandik. References, ya'ni method references, o'sha method parametr sifatida, constructor sifatida ko'rib o'tgandik. Bugun biz sizlar uni esa functional interface API'ni ko'rib o'tamiz. O'zi functional interface'ni biz sizlar bilan ko'rgan edik yuqorida. Functional interface'ni qanday holatlarda foydalanishimizni. Functional interface o'zi interface'ni ichida bir dona abstract method bor bo'lgan interface'ga functional interface deyilar edi. Buni ko'rib o'tganmiz o'tgan darslarda. Endi functional interface API nima? Dasturchilar umuman olganda backend sohasida ishlaydigan barcha dasturchilar har qanday Java mi, PHP mi, Node.js mi, farqi yo'q, API bilan ishlaydi. Har doim API chiqarib beradi frontendga. Endi functional interface API'larning tayyorlari bor. Bular mana bu ko'rib turganingizdek, predicate, consumer, function va supplier. Bularni siz mana hozir birga ko'rib o'tamiz. Demak, hozir bitta package yaratib olaman. Tak. Functional interface, masalan, API degan. Package ichiga aytaylik interface API degan bitta klass yaratsam. Interface API degan klass yaratdim. Endi biz nima qilamiz? Agar bilsangiz, klass yaratardik, interface yaratardik va masalan, interface yaratganimizdan keyin o'sha klassning ichida o'sha interface'da lambda expression olib foydalanar edik. Mana bu ko'rinib turgan holatimiz bizda nimani istatyapti? General interface da. General. Mana hozir ko'rsataman. Biz o'tgandek uni. Mana generic functional interface ekan, mana general bo'lmoq. Generic functional interface da ko'rib o'tgandek, mana umumiy tipi berilardi. O'sha tip bo'yicha o'sha interfeysimiz qiymat qaytarib beradi. Biz esa endi o'sha interfeyslarni tayyor holatlardan foydalanamiz. Birinchisi predicate ekan. Predicate o'zi nima? Birinchi tarifini ko'raylik siz bilan. Predicate berilgan qiymatni o'rnatilgan shartga tekshirish uchun qo'llaniladi. O'rnatilgan shartga tekshirish uchun qo'llaniladi. Ya'ni bu bizga mana ko'rib turganingizdek, boolean qiymat qaytarib beradi. True yoki false. True yoki false qiymat qaytarib beradi. Demak, buni qo'llash uchun tayyor interface bular. Men ochib olamiz. Nimagadir ozgina sekinroq ishlayapti. Kattalashtirib olamiz ekranni. Demak, ketdik. Predicate. Hop, biz aytaylik integer tipida qiymat bersak. Aytaylik masalan, result deb turaylik hozir. Mana. Integer. Integer tipida biz qiymat beramiz. U bizga nimani tekshirib bersin? So'rayapti. Xo'sh, aytaylik shu o qiymatimizni masalan aytaylik 0 dan kattami yo'qmi shuni tekshirib bersin dedik. Biz bu yerda hozir buni o emas, endi integer deb yozishimiz kerak bo'ladi. Mana shu integerimizni 0 dan kattami yo'qmi tekshirib beradigan bo'lsa. Kelinglar shuni integer demaylik. Number deb olaylik. Bunisini ham number deb olaylik. Hop. Endi cout qilamiz. Resultni nimasini testiga biz nima berib olamiz? Masalan 12 berib olamiz. Mana. Xo'sh, endi buni ishlatamiz.
Yoldan katta mı yok mu? Bizga agar katta bo'lsa true, kichkina bo'lsa false qiymat qaytarib berish kerak bo'ladi. True. Demak 12 yoldan katta ekan mana. True qiymat qaytarib berdi. Hop, endi biz shuni manfiy qilsamchi? Qaytishadim ha, Ctrl Shift F10 bilan. False. Demak bu yoldan kichkina ekan. Demak ko'rganingizdek predicate functional interface API'si bor. Predicate functional interface API'si bor. Buni mana ichiga kirib ko'radigan bo'lsak, mana bu o'sha biz o'zimiz yaratganimiz, qo'lda yaratar edik, istasangiz functional interface annotatsiyasi bilan xuddi o'shanday turibdi mana. Mana bu yerda generic tip generic interface bu xullas mana turibdi. Boolean qiymat turibdi mana. Test C'de turibdi mana. Bo'ldi. Buni o'zimiz ham yaratganmiz. Endi predicate ichida default metodlar ham bor ekan mana. Istasangizlar agar functional interface'da bir dona abstract metod, bir dona default metod bo'lar edi. Mana bir dona mana bu default metod. Mana yo uzr, bir dona default metod deyman. Default metod ko'proq bo'lishi mumkin. Abstract metod bir dona bo'ladi. Static metoddan bir dona bo'ladi. Default metod ko'proq bo'ladi, bo'lishi mumkin. Mana bu yerda mana default metodlar turibdi, default metodlar. Ulardan foydalanish imkoniyati bor. Mana. Xullas predicate functional interface API'si shu vazifani bajarar ekan. Keyingisi mana bu yerda hozir biz siz bilan ko'rgan narsa xullas true yoki false'ligini ko'rsatib bergan. Endi function degan functional interface API'miz bor. Bu bir toifadagi ma'lumotni ikkinchi toifaga o'tkazish uchun qo'llaniladi. Ya'ni bitta toifadagi ma'lumotni beramiz, uni ikkinchi toifada qabul qilib olamiz. Uni qanday ishlatishimiz mumkin ekan. Demak, mana function deb nomlangan functional interface'imiz bor, function deb nomlangan. U mana bu yerda r bu qaytarib oladigan qiymatimiz. Demak, xo'sh bu bizga hozir kerak emas. Demak, function degan interfeysdan foydalanamiz. Agar mana shuni yozib control p'ni yozsangiz, mana bu yerda ikkita t va r ni ko'rsatyapti. Extent object masalan, obyekt tipida, obyektiv tipida o'zgaruvchi beramiz bu yoqqa. Masalan, aytaylik, integer tipida beraylik. Bizga nima qabul chiqarib bersin? String tipida chiqarib bersin. Buni ham aytaylik result 2 deb nomlaylik. Xo'sh, bu yerda yana shu integer beryapti. Integer emas, masalan, bitta o'zgaruvchi deb o'zgaruvchi o deb qo'ysak ham bo'ladi mana. Farqi yo'q uni. Masalan, o plus nima bo'lsa. Xo'sh. Bitta son berib yuborsam, o'shani menga shu sonni yozdingiz deb chiqarib bersin. Mana bu yerda. Siz xo'sh. Sal ozgina mehnat qilaylik shu yerda. Mana bu yerda xo'sh o deymiz. Mana bu yerga plus qo'yamiz. Xo'sh. Mana shunday holatda bo'ladi. O'zi aslida mana bu shartdan bo'lmasa kerak, mana bunisi. Mana bunisi shartdan. Mana siz shu sonni yozdingiz degan yozuv chiqarib beradi. Demak,
SEO qilib konsolga chiqaramiz. Men xo'sh result 2 ga men apply ga bu bunda e'tibor beringlar. Mana bu metodning nomi o'zi tayyor holda. Shuning uchun tayyor apply, keyin get degan, keyin mana bu yerda test degan metodlarga berib yuboring. Yana apply qayerdan kelib qoldi, qayerlarda yozib qo'ygan degan xayollarga bormang. Bu tayyor mana shu functional interface API'larning o'zida bor metodlar. Demak, apply'ga control plane yozsam, integer tipida nimadir so'rayapti. Faqatgina integer tipida e'tibor beringlar. Ikkita qiymat emas. String va integer emas, faqat mana integer belgiladimi yoki integer so'raydi. Masalan, 23 bo'ldi. Agar men mana buni men string qilsam va ya birinchi buni natijasini ko'ra olaylik, kelinglar. Mana kiritdim. Buni men commentga o'tib turaman va ishlataman. Siz 23 sonni yozdingiz deb chiqyapti. Endi hop, kelinglar shu yerga mana bu yerda skanerda anchadan beri ishlatganimiz yo'q edik, ishlataylik. Scan deb yozamizda va obyektda olamiz. Xo'sh. Skanerda ishlataylik, sal nima desa bo'ladi. Yaxshiroq bo'ladi. Scan mixed int bizga integer keldi. Demak, kiritamiz. Konsolga scanner orqali kiritamiz. U bizga shu sonni yozganimizni chiqarib beradi. Masalan, mana shu sonda yozdim. Siz mana shu 20 ya'ni 2323 sonni yozingiz deb chiqarib bermoqda. Endi mana buni string sam men. Bu yerda xatolik beradi. Nima uchun? Chunki bu yoqda men string yozdim. A bu yerda esa nima yozdim? Int yozdim. Int tipida. Endi nima yozishim kerak? String yozishim kerak bu yerga ham. Scan next line degan metodimiz bor. O'shani chaqiramiz. Qani? Endi sonni yozingiz degan farq yo'q. U chunki o'sha int tipidagi narsamiz ham bizda string sifatida ketaveradi. Mana masalan yozdik. Siz mana shu sonni yozdingiz. Bo'ldi. Hech qanday muammo joyi yo'q. Demak, function deb nomlanadigan functional interface API'miz vazifasi bir toifadagi ma'lumotni ikkinchi toifaga o'tkazish uchun qo'llanilar ekan. Mana bu yerda yozib qo'yganman, mana float tipida son kiritamiz, uni o'sha millimetrga 12 millimetr chiqqan, mana 12 kiritganman. 12 millimetrni chiqarib beryapti. Xo'p, keyingisi consumer functional interface API'miz nimadan iborat? U obyekt ustida qanaqadir amal bajarib, hech nima qaytarmaydi. Consumerimiz xuddi shunaqa ekan. Demak, buni ham hozir biz sizni qo'llab ko'ramiz. Commentga o'tib qo'yaman eskisini. Xo'sh, endi consumer ana consumerga aytaylik qanaqadir bitta obyekt berib olaylik. Kar tipida. Ha, yo'q, kar degan anaqa yo'q ekan. Tak. Qanaqadir obyekt berishim kerak-da hozir bunga. Lekin mana bu yerda esa model Google tak. Lambda-da bor edi, yo'q. Referensesda bor ekan. Xo'p, mayli, shunchaki integer berib turaylik. Integer yoki bo'lmasam double mi mana bunaqa double berib turaylik mayli. Double berib turamiz. Buni o'sha result 3 deb turaylik. Double. Hech qanday endi natijamizga qaraylik. Consumerda obyekt ustida qanaqadir amal bajarib, hech nima qaytarmaydi. Bo'ldi. Nima uchun? Hech nima qaytarmaydi. Chunki bundagi abstract metodimizning turi void. Void turidagi abstract metod. Void hech nima qaytarmaydi. Buni biz juda yaxshi bilamiz.
Xo'sh, mana bu yerga kiritaylik. Siz kiritgan siz kiritgan maqola chop qilindi. Delik. Xo'sh. Buyurga. Qo'shib qo'ysam bo'ladimi? Mana double degan qayerdan keldi? Double nima kerak buyurda? O'zini bersak bo'ladi. Endi bo'ldi. Result zo'r. Result uchunga mana bu accept degan mana e'tibor beringlar accept degan metod ekan bunda. Acceptga men beryapman masalan double qiymatida berganman. 123,4. Yo'q. Sal mantiqan to'g'ri qilaylik. Kelinglar, ana shuni double emas. String deb beraveraylik. String maqola nomini beraman o'shanda. Chop qilindi. Masalan, tak dunyo haqidagi dunyo masalan ITC haqidagi deyilmaydi. Bo'ldi. Endi mana bu yerga mana shuni o'rnini shundoqqina almashtirib qo'ysam bo'ladi, yaxshiroq bo'ladi. Mana bu yerga hop bo'ldi. Dunyo haqida. Xo'sh, mana bu yerga mana bunaqa ko'rinishda qo'ysak ham sizlarga hozir ancha tak. Men hozir klaviaturam salgina alambaloroq, shuning uchun qo'shamiz. Xo'sh. Yana qo'shamiz. Bunday. Mana bunday. Bo'ldi. Ana o'shanda sal chiroyliroq narsa chiqadi. Buni kamik bo'lganman, ishlatib ko'ramiz. Mana dunyo ITsi haqidagi mana bu juda bu yoqqa ketib qolibdi. Tak. Mana bu yerda. Mana bunday. Endi mana buni bunday qilamiz. Endi hammasi normalli bo'lib ketadi. Dunyo ITsi haqidagi mana siz kiritgan maqola chop qilindi. Mana bu bizda consumer functional interface API idi. U hech nima qaytarmaydi chunki uning metodi void. Bundan ham kerakli joylar bor, ishlatish mumkin bo'lgan, qo'llash mumkin bo'lgan. Bularni hammasini takrorlash va ko'proq ishlatish yo'li orqali qanaqadir proyektlar, dasturlar qilgan vaqtimizda foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi supplier. Supplier functional interface API'miz nima? U hech qanday qiymat qabul qilmasdan belgilangan toifadagi qiymat qaytaradi. Hech nima qabul qilmaydi, lekin belgilangan toifadagi qiymatni qaytaradi. Masalan, aytaylik bitta mana shu functional interface API'mizni ichiga bitta card tipida class yaratdi. Aslında siz rol ama konuşuramız çünkü bunu oradan yapacağımız. Mesela type bulsun. Hazır, birinci tipini bilmiyorum. String type bulsun. Yani private string o Type var, color var, doğru mu? Hop, color olsun. Private, mesela etelik integer olsun. Ne olsun? Year olsun.
Yili. Hop, endi bizga kerak bo'ladi konstruktorlar. Hop, endi buni albatta kerak bo'ladi getter setter. String albatta kerak. Hop, mana. Xo'sh. Kart tipida yaratib oldik. Endi. Endi supplierda biz nima qilar ekanmiz? Supplierda biz o'sha tipdagi supplierni chaqirib qolamiz. Buni qanday qilamiz? Demak, supplier deymiz va nima tipida bo'lsin? Car tipida bo'lsin. Mana. Endi men yozaman car 1 deyman. Hop. Endi demak, biz bu yerda hozir masalan cars deb olaylik. Cars. Endi nima qilishimiz kerak? Car tipida car olamizda va new car. Obyekt olamiz. Mana bu yerga tvor beringlar. Mana return new username. Xuddi o'sha nimada name berib olamizda unga. Misol uchun aytaylik, getter setterlar bora aytib. Car name set masalan type nima? Xo'sh, Malibu. Xo'sh, car name set color nima? Masalan, black. Hop, car name set type. Type ni yozdik, year nima? 2022 dedik. Xo'sh, endi biz nima qilishimiz kerak bu yerda? Car tipida e'lon qilganmiz. Return qilishim kerak nimani? Carni. Bo'ldi. Endi men save qilaman. Nimani save qilaman? Hop. Cars tipida. Getmi. Nima qiladi o'shanda menga? Mana bu carni chiqarib beradi. Mana. Type Malibu, rangi qora va yili 2022 ekan. Xo'sh. Demak, so'nggi function interface API'miz supplier ekan. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr. Foydali bo'ldi deb umid qilaman.